Bazı bir ota-onalar, otalar var, endi hayotni taqozosi bilan bitta yoki ikkita farzandi bilan masalan ajrashib ketgan. Endi u farzandlar voyaga yetgan, bu ham uyli joyli bo'lib ketgan, yana xotini ham yerga tiyib ketgan. Endi o'rtadagi farzandlar yosh katta bo'lib uylanadigan bo'lyapti ba'zisi, ba'zini chiqaradigan bo'lyapti. Lekin u bechoralar sarson o'rtada. Yoshligida sig'avoradi. Katta bo'lib qolgandan keyin tog'asi ham cho'qiydi. Ammasinikiga borsa ammasi ham cho'qiydi. Qachon ketasan deydi. 2-3 kunlik mehmonda endi. Uni ham o'ziga yarasha bala chaqasi bor. O'zini sharoitini u ham o'zi biladi. Hokazo shu o'rtada sarson bo'lib hayotimizda shunaqangilarni ko'rdik. Hech kimga men kerak emas ekanman deb haligi o'smirlik davrida bu narsalar unga salbiy ta'sir qilib, Xudoni tanimagan bo'lsa u bechora bolalar kim o'rgatadi unga? O'zini osib qo'ygan, joniga qasd qilgan kishilarni, yoshlarni qanchasini ko'rdik birodarlar? Endi mana shunaqangi holatlarda ham o'sha haligi ota nima bo'lsa ham otada baribir sanib pushtikamaringdan dunyoga kelgan o'sha farzanding sani zimmangdagi burching o'shani oyoqqa turib olginga qadar bir kasb hunar egallab bir hayotda jamiyatda bir o'zini o'rniga ega bo'lganga qadar sani qo'llab-quvvatlashligingga o'sha farzanding muhtoj. Shunga san mas'ulsan, shu sani burching, shuni esdan chiqarmagin demoqchimiz. O'zini farzandligini hayotiga, joniga o'sha odamlarni o'zi zomin bo'lib qolyapti. Shuning uchun muhtaram birodarlar, aytmoqchi bo'lganligimiz farzandlarimizni qarovsiz qoldirmaylik. Qarovsiz deganim betarbiya, beilm. Na uni hunarga bersiz, na bir ilmga, hech narsadan yo'naltirish yo'q. Nima bo'ladi ertaga? Kazzob bo'ladi, cho'ntak kesar bo'ladi, o'g'ri bo'ladi, mutaham bo'ladi. Hech bo'lmaganda alkash bo'ladi, nashavand bo'ladi. Hech bo'lmasa shunaqa bo'ladi. Chunki siz tarbiya qilmasangiz, uni ko'cha tarbiya qiladi.